sumayra saidiy afg'onistonlik ayollarning ovozi bo'lish orzusida edi u mamlakatning sharqiy qismidagi nangarhor universitetining talabasi edi o'qishning 3 yilida Taliban u kabi qizlarga o'qishni man etdi <mai> maqsadlarimga erishishimga juda oz qolgan edi u o'qishni bitirib o'ziga ish qidirishi o'rnida uyida o'tiribdi imkonsiz aka ukalaringiz ham siz kabi inson ularga uyidan chiqish va tahsil olishga ruxsat berilgan siz esa uyingizdan ham chiqa olmaysiz bu juda qiyin bu dardni yolg'iz afg'on qizlari his eta oladi ikki ming yigirma birinchi yil yozida tolibon boshqaruvni qo'lga olar ekan xotin qizlar va ommaviy axborot vositalariga nisbatan jiddiy cheklovlar joriy etgan ayollarga mahramsiz uydan chiqishga ruxsat yo'q ularning nodavlat idoralar va madaniy tashkilotlarda ishlashi ommaviy parklar va sport klublariga qatnashishi taqiqlangan chegara bilmas muxbirlar tashkilotiga ko'ra ommaviy axborot vositalarida ishlagan har to'rt ayoldan uch nafari ishidan ayrilgan sumayraning ustoziga ko'ra bu qiz boshqalardan ajralib turadi sumayra jurnalistika fakultetining iste'dodli talabasi edi juda faol bo'sh paytlarida kutubxonaga borib mutolaa qilib yozar edi u kelajakda iste'dodli jurnalist bo'lishini orzu qilaman birlashgan millatlar tashkiloti tolibondan qizlarning o'qishi uchun sharoit yaratishini so'rab keladi tashkilot nazarida toliblarning hozirgi siyosati qonun buzarlik. bu yo'lda yolg'iz o'zimiz kurasha olmaymiz. kattalar o'qituvchilar otalar aka ukalarimiz imkon qadar quvvatlashlari kerak shoysta saodat lomi abdulbasr ilg'or amerika ovozi uchun